şahslarını tarih yaratadı dediler. Bunga qo'shimcha qilib, Sohibqiron bobomizning so'ronlik hayotini hayolimizdan o'tkazib, buyuk shaxslarni millat qayg'usi, xalq dardi yaratadi deyish mumkin. Umrining mazmunini millatning dardlariga darmon bo'lishdan iborat deb bilgan Amir Temur xalqimizning ana shunday ardoqli ulug' farzandidir. Hammamiz yaxshi bilamizki, tarixda mashhur jahongirlar ko'p o'tgan. Lekin ayting, dunyoning qaysi yerida, qaysi zamonda Amir Temurdek buyuk sarkarda, Amir Temurdek buyuk davlat arbobi, Amir Temurdek ilmu fan, ma'naviyat va ruhoniyat homiysi bo'lgan. Bugun hayotimizning barcha jabhalarida adolat va haqiqat qaror topayotgan tarixiy bir davrda shu fikrni alohida ta'kidlashni istardim. Amir Temur bizning shon shavkatimiz, g'urur iftixorimizdir. Amir Temur xalqimiz daqosining timsoli, ma'naviy qudratimiz ramzidir. Bugun zo'r shodiyona bilan ochilayotgan Temuriylar tarixi davlat muzeyi Sohibqiron shaxsiyatiga nisbatan yurtimizda tarixiy adolat tantana qilganining yana bir amaliy isbotidir. Aytish mumkinki, Amir Temur xiyoboni go'zal bir uzuk bo'lsa, bu muzey shu uzukning yoqut ko'zidir. Muzeyni ziyorat qilgan har bir inson mening bu so'zlarimni shiorona tashbih yoki mubolag'a emasligiga ishonch hosil qiladi. Bu muzeyda bizning O'zbekistonimizning o'tmishini ham, bugungi kunimizni ham va buyuk istiqbolimizni ham bamisoli o'zguda aks etgandek namoyon qiladi.